E'tiborlisi tadbirkorlikni qator yo'nalishlari faoliyatini yo'lga qo'yish orqali sohalar rivojini ko'rish mumkin. Xususan, ta'lim tizimidagi o'zgarishlarning muvaffaqiyatida ham ushbu tizimda faoliyati yo'lga qo'yilgan xususiy sektorlar muhim ahamiyat kasb etadi. Ta'limda sifatni ko'rsatish maqsadida yangi oliy o'quv yurtlari dunyodagi yetakchi universitetlarning filiallari, davlat xususiy sheriklik tizimi asosida nodavlat oliy ta'lim muassasalari va xalqaro maktablar faoliyati yo'lga qo'yilmoqda. Bu albatta raqobatbardosh muhitni yaratib, yosh avlodni barkamol insonlar bo'lib ulg'ayishga zamin yaratadi. Biz bugungi ko'rsatuvimiz orqali ta'lim tizimi rivojiga o'z bilimi, uddaburonligi bilan hissasini qo'shib kelayotgan zamon bilan hamnafas xalqaro maktab faoliyatini yo'lga qo'yish orqali yuzlab yigit-qizlarni jahon standartlariga mos ta'lim olishiga ko'mak berayotgan, o'nlab yurtdoshlarimizni ish bilan ta'minlashdek ezgu ishlarga bosh-qosh bo'layotgan yoshlar faoliyati bilan tanishtiramiz. Mana shunday oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'ygan Bekzod aka Jalilov bilan yaqindan tanishamiz. Ular O'zbekistonda xalqaro maktab asoschisi va rahbari sifatida faoliyat yuritadilar. Keling, bu haqda ular bilan to'liqroq suhbatlashsak. Assalomu alaykum Bekzod aka. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Rahmat. Bekzod aka, bilasizmi, har bitta ishni boshlagandan keyin yoki tadbirkorlikni boshlagandan keyin albatta bu yo'ldan o'tish bo'ladi. Ushbu yo'ldan qanday o'tdingiz? Ish faoliyatingizni avvalo nimalardan boshladingiz? İş faoliyatimizni bilasizmi? Birinchi universitetni bitirganimdan so'ng universitet paytida ingliz tilidan dars berib yurardim, ta'lim sohasida edim. Universitetni bitirib Amerika davlatiga ketganman. Endi Amerika orzusi bo'lgan. Lekin Amerikada yursam men O'zbekiston xalqimizga qanday nafim tegadi, qanday foydam tegadi degandan keyin ta'lim sohasiga juda qattiq e'tibor berardim. Va Amerikadan qaytib 2015-yilda o'quv markaz faoliyatidan boshlaganman. Kichkinagina bir ko'p qavatli uyning tagidan bir kichkina joyini olib, o'quv markaz faoliyatidan boshlab, har yili o'quv markazimni kengaytirardim. Ya'ni bitta filial qo'shib borardim. Va o'zimga 5 yillik strategiya qo'ygandim. 5 yilda ichida men o'zimni biznes modelimni xususiy maktabga o'zgartiraman deb. Maktabimizda 5-sinf sinfdan qabul qilyapmiz. 5-sinf sinfdan 11-sinf sinfgacha. Sentyabr oyida mana xudo xolasa 1-sinf sinfdan 4-sinf sinfgacha ham qabulni boshlaymiz. O'rta ta'lim maktablarini bitirgandan keyin o'quvchilarga shahodatnoma deymizmi yoki sertifikatmi beriladi? Attestat. Attestat beriladi. Shahodatnoma berilish tartibi maktabda ham yo'lga qo'yilganmi? Albatta qo'yilgan. Biz Vazirlar Mahkamasini litsenziyasi asosida ishlaymiz. Demak, bu litsenziya olganimizdan so'ng biz xususiy maktab faoliyatini yurgizishga ruxsatnoma berildi. Va biz o'z-o'zidan Xalq ta'lim vazirligiga bo'ysunamiz. Xalq ta'lim vazirligi qoshida xususiy maktablarga qaraydigan boshqarmasi bor. Demak, ular tomonidan biz nazorat qilinamiz, ular tomonidan yo'l-yo'riq ko'rsatiladi va butun xalq ta'limi sistemasida o'rta maxsusi nimasi bor, bazasi bor. Ya'ni onlayn baza qilingan. Bizda o'qiyotgan o'quvchilar ham, davlat maktabida o'qiyotgan o'quvchilar ham aynan bitta bazada shakllanadi. Faqat ta'lim beruvchi boshqa-boshqa bo'ladi. Lekin ta'limni oluvchilar hammasi bitta bazada shakllanadi. Va davlat maktablari ham Xalq ta'lim vazirligidan attestat oladi, biz ham Xalq ta'lim vazirligidan attestat olamiz. Demak, davlat maktabida beriladigan attestat bilan bizda beriladigan attestat bir xil. Faqat ta'lim beruvchi boshqa-boshqa. Bundan tashqari, o'quvchilarimizni biz 11-sinf sinfdan bitirayotganda IELTS xalqaro sertifikatlari, SAT xalqaro sertifikatlariga maktab o'qish jarayonini tayyorlaymiz va attestatga qo'shib u sertifikatlarni ham topshirtiramiz. Bu sertifikat, masalan, IELTS sertifikatini Britaniya kengashi tomonidan beriladi. SAT sertifikati Amerikada shakllangan, Amerikani sertifikati hisoblanadi. Bu xalqaro sertifikatlar. Bu nima uchun kerak deganda, bizning o'quvchilarimiz xalqaro universitetlarga, chet el universitetlariga kirish uchun bu sertifikatlar zarur bo'ladi. Demak, men o'zimizni maktabimizda bu sertifikatlarni ham olishni yo'lga qo'yganmiz. Kirish imtihonlari bormi? Albatta, boshlanish kirish imtihonimiz bor. Chunki nimaga desangiz, bu yerda sinfdoshlar hamma o'qiyman deb intiladigan sinfdoshlarni yig'ishimiz kerak bo'ladi. Bilamiz, o'tar yoshida yoki maktab yoshidagi o'quvchilarni o'zlashtirish darajasi har xil bo'ladi, har xil oiladan chiqqan bo'ladi. Bizda hozir shunaqa voqealar kuzatildi, har xil viloyatdan kelgan, har xil oilada o'sgan, muhit har xil. Bu holatda biz bitta boshlang'ich imtihon qilmasak bo'lmadi. Asosan nimalarga qaratilyapti imtihonda ko'rga ko'ra? Birinchi o'rinda tarbiyasi, ingliz tili, matematika, mantiqiy fikrlashi. Fikrlay olish qobiliyatini ham tekshiryapmiz. Ingliz tili darajasi qanday bo'lishi kerak? Ingliz tili ozgina bo'lsa ham boshlang'ich etapdan o'tgan bo'lish kerak.
umuman ingliz tilini qo'liga ushlamagan bo'lsa, sinfdoshlari orasida qiynalib qoladi. Chunki bu yerda ingliz tilini biladiganlar asta-asta yig'ilayotgan bir jarayonda, umuman ingliz tilini bilmaydigan o'quvchi qo'shilib ketish qiyin bo'ladi. O'shaning uchun ingliz tiliga ozgina bo'lsa ham boshlang'ich bilimi borlarini yig'yapmiz. Keling biz ushbu faoliyat bilan yaqindan tanishsak, ularga yaratilgan sharoitlar haqida batafsil ko'rib chiqib bilsak. Menimcha bu yer o'sha sertifikatlar muzeyi bo'lsa kerak. Qator sertifikatlar turgandan shuni anglash mumkin. Keling ushbu sertifikatlar haqida ma'lumot bersangiz, bu qanday sertifikatlar? Bilasizmi, ta'lim sohasiga kirishimizda va yurtimizda ta'lim sohasini qanday qilib rivojlantirsam bo'ladi degan juda ko'p o'ylaymizda va biz bilasizmi 2018-yildan boshlab chet el xalqaro universitetlari bilan hamkorlik qilib kelamiz. Ya'ni o'zimiz tayyorlagan o'quvchilarimizni chet el universitetlariga o'qishga kirgizishga yordam beramiz. Vizaviy yordam, inska kirish va universitetlardan grant yutish nimaiki yordam bo'lsa, biz shu yordamni ko'rsatamiz. Siz ko'rib turgan bu sertifikatlar, bu hamkorlik guvohnomalari hammasi xalqaro universitetlar bilan tuzilgan bizni hamkorlik sertifikatlarimiz. Bu tomonda ko'rib turganingiz, bizda yaxshi o'qib, yuqori natija ko'rsatganlarga grantlar ajratganmiz. Ya'ni bizda yaxshi natija ko'rsatgan eng yuqori darajadagi o'quvchilarimizni kontrakt pulini o'zimiz to'lab beramiz. Ya'ni o'zimiz nomimizdan grant ajratganmiz. Ya'ni O'zbekistondagi xalqaro universitetlarga yaxshi baholar, yaxshi ballar bilan kirgan o'quvchilarga kontrakt pullari to'lab beriladi. Albatta. Kontrakt pulini to'lab beradi. Bilasizmi, ta'lim sohasi shunaqaki, rag'batlantirish bermasangiz qiziqmaydi. Biz bolalarni qiziqtirish uchun mana shuncha yillik, mana bu 8-yil ketayotgan bo'lsa tajribamiz bo'yicha 8 yillik ta'lim sohasidagi tajribamizdan ko'rdikki, rag'batlantirish bu yaxshi natija olib keladi. Hozirda nechta xalqaro universitetlar bilan hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilgan? Hozir kungacha o'sha 2018-yildan beri 200 ga yaqin xalqaro universitet bilan hamkorlik qilamiz. Ular ichida ko'proq Amerika Qo'shma Shtatlari, Yevropa davlatlari, Malayziya davlati. Demak, qayerda ta'lim oldinlab ketgan, biz o'sha davlatlar bilan hamkorlik qilamiz. Yosh yigit-qizlarimiz orasida shundaylari ham borki, ko'zlari yonib turadi-da o'qish uchun. Albatta. Ko'zlari chaqnab turadi. Mana shunday o'quvchilarimiz, lekin oilaviy sharoiti to'g'ri kelmaydi. Ya'ni ehtiyojmand oiladan bo'lishi mumkin. Temir daftar deymizmi, yoshlar daftari deymizmi? Mana shu daftarda turgan oilalar bo'lishi mumkin. Lekin ular chin dildan o'qishni xohlaydi. Mana shunday o'quvchilar uchun ham imtiyozlar bormi? Albatta, bor. Faqat shartimiz bor. Bizni imtihondan o'ta olsin. Ya'ni boshlang'ich imtihonimizdan o'ta olsin. Hozirda nechta nafar bular? Hozirgi kunda 14 nafar bizda mana shunaqangi o'quvchilarimiz bor. Biz yana hozir e'lon qilganmiz va haqiqatdan ham o'qiyman degan temir daftarda turadigan oilalar farzandlari bo'lsa, bemalol biz o'qitamiz. Keling, biz bu yerda faoliyat yuritayotgan o'qituvchilarni keyin suhbatga tortsak-da, siz bilan keyin suhbatimizni davom ettirsak. Ma'lumotlarga qaraganda, ushbu xalqaro maktabda 50 dan ortiq o'qituvchilarning bandligi ta'minlangan va biz ularni birini suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelasiz. Rahmat. Bilasizmi, kelajak liderlarini tayyorlashda o'qituvchilarning o'rni beqiyos. Keling, siz bizga faoliyatingiz haqida yaqindan tanishtirsangiz, qaysi fanlardan dars berasiz? Xalqaro xususiy maktabida ingliz tilidan dars beraman. Bu yerda asosiy fanlarimiz bizga maxsus o'qitiladigan fanlardan bittasi ingliz tili hisoblanadi va bilamizki, hozirgi kunda har qanday sohani tanlashimizdan qat'i nazar ingliz tili eng asosiy fanlardan bittasi va xalqaro darajada universitetlarda, xalqaro darajada kompaniyalarda, firmalarda ishlash xohlagan shu kadrlarimiz ham ingliz tilini bilishi kerak. Bizani o'shaning uchun maxsus o'rgatiladigan fanlarimizdan biri ingliz tili hisoblanadi. Mana dars jarayonini kuzatib borar ekansiz, bolalarga o'sha dars berishda avvalo nimalarga e'tibor berish lozim? Xo'p, biz o'zimizda yaratgan asosiy sistemamiz bor va bu sistemani asosiy funksiyalaridan bittasi har bir o'quvchi uchun alohida biz yondashamiz, alohida yondashuv bor va o'quvchilarga shunaqa bir atmosfera yaratib berganmiz. Hamma uy vazifasi bo'ladi, sinf vazifalarini hammasini shu maktabda o'zida shug'ullanib, xohlagan vaqtda ustoziga borib, ustozidan tushunmagan narsasini so'rash imkoniyatiga ega. Bir kunda bitta o'qituvchi bilan, bitta sinf bilan, bitta o'quvchi bilan ikkitalab ustoz shug'ullanishadi. Va, ya'ni asosiy va ekstra o'qituvchisi. Da, ekstra asosiy o'sha main teacher bor, assistant teacherlarimiz bor. Va kuni bilan dars qilish jarayonida bolalarda mana shunaqa ingliz tili o'rganishda shunaqa bir sistema bo'lish kerakki, ya'ni har qanday tilda qancha ko'p o'sha atmosferada bo'lsa, shuncha o'rganish
tezlik derecesi oşadı. Biz o şunlarsan anglagan holatda şu narsani yaratishga harakat qilganmiz. Ve biz o'quvchilarga yana imkoniyat beramiz o'zini learning style deymiz, ya'ni o'rganish stili, o'zining o'rganish stilini topib olish uchun biz yordam beramiz. Chunki har bir o'quvchi uchun o'zini learning style, o'rganish stili bo'ladi va o'rganish stilini topgan o'quvchi ingliz tilini har qanday tilda yaxshiroq va tezroq, effektivniroq o'rganish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mana ingliz tili o'qituvchisi ekansiz, bizda ko'proq holat uchraydiki, grammatikani yaxshi biladi o'quvchilar. Ko'p holatlarda o'sha IELTS'ga topshirganda ham grammatikasi yaxshi chiqadi. Lekin bizda to'rt ko'nikma bor deymiz, eshitish, yozish, gaplashish, ko'nikmalari bor. O'shalar qanday rivojlangan ushbu maktabda? Ularga qanday e'tibor qaratilyapti? Biz o'sha ingliz tilidagi darajalar beginner elementary'dan boshlab, xo'p, o'sha IELTS'ga asoslangan holatda, o'sha hamma to'rtta ko'nikmani shakllantirgan holatda sistemamizda olib boramiz. Ya'ni beginner darajadagi o'quvchi, beginner darajadagi o'sha eshitishni, listeningni, reading materialni yoki o'sha o'zini o'rgangan topiklar bo'ladi, o'sha mavzularni o'rgangan holatda o'zini production activity qilib, ya'ni o'zini o'rgangan narsasini ishlab chiqaza olsa, tilda foydalana olsa, o'shanda har bir levelda o'zini leveliga mos keladigan o'sha grammatika bo'ladimi, boshqa har qanday vocabulary bo'ladimi, ishlata olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Axborot texnologiyalari asri deb nom olgan 21-chi asrda hayotning barcha jabhalarida sanoat, qurilish, kimyo, to'qimachilik, mashinasozlik va boshqa sohalarda yuksak taraqqiyotni yuzaga keltirish uchun ilm-fanni rivojlantirish, bu borada yangiliklar yaratish bu zamonning talabi. Bu jarayonda endilikda dunyoda taraqqiyot yo'lini tutgan barcha mamlakatlarda e'tirof etilmoqda. Respublikamizda ham ana shu jarayonga alohida e'tibor berilmoqda. Jumladan axborot texnologiyalar, IT sohasiga qiziquvchi yoshlar bisyor. Mazkur ta'lim muassasasida ham chet tillari bilan barobar IT sohasi chuqur o'rgatilib kelinmoqda. Biz yuqorida oilaviy tadbirkorlik yo'lga qo'yilgan deb aytdik va bu yerda aka-ukalar o'z faoliyatlarini, ya'ni tadbirkorlik faoliyatlarini yo'lga qo'yilgan. Keling, biz ularni, ukalarni suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Ta'lim tizimimizni rivojlantirish ko'z qisamizni qo'shish va jamiyatimizdagi yoshlarni bilimini va ingliz tili savodxonligini ko'tarish maqsadida, ya'ni har bitta yosh avlodni tengdoshlariga nisbatan ustunlikka ega bo'lish va jamiyatda raqobatbardosh kadr bo'lib yetishib chiqish uchun o'z hissamizni qo'shish uchun bu oilaviy tadbirkorlikni yo'lga qo'yganmiz. Asosiy maqsadimiz har bitta jamiyatimiz a'zosini o'z qadrini oshirish uchun, ya'ni inson qadridan tamoyili xuddi shunday o'z qadrini oshirish va o'z jamiyatda o'zini o'rniga ega bo'lish uchun, ya'ni bilimli, har taraflama mustahkam kadrlarni yetishtirish asosiy niyat. Avvalambor O'zbekistonda xalqaro miqyosida tanitish, boshqa davlatlarga tanitish va o'zimizni yoshlar bilan bu narsani biz tanitishimiz mumkin bo'ladi. Ta'lim darajasini oshirish asosiy. Boshdagi ma'lumotlarga qaraganda ushbu xalqaro maktab IT va biznes sohasiga ixtisoslashtirilgan. Bu yerda biz IT sinfxonalarini ham ko'rib turibmiz. Keling, ular haqida ham yaqindan tanishsak. Biz maktabimizga kelgan har bitta o'quvchiga individual holatda yondashilinadi va boshqa maktablarga nisbatan IT yo'nalishi, IT kurslari chuqurlashtirilgan holatda o'rgatiladi. Oddiygina informatika bo'lib o'tib ketmaydi darslar, bu dizaynerlik, SMM kurslari, web dizaynerlik kurslari mavjud. Bunda kirgan har bitta o'quvchi kompyuter bilan qanday qilib ishlash, ya'ni o'sha Photoshop deymizmi, Corel Draw deymizmi, shunaqa programmalardan qanday foydalanish va undan tashqari shu o'zini IT'da bo'lgan qobiliyatlarni rivojlangan holatda qanday qilib daromad topish yo'llari ham o'rgatiladi. Faqatgina oddiy informatika kursi yoki informatika soati bo'lib o'tib ketmaydi-da, chuqurlashtirilgan holatda qanday qilib poligrafiya sohasiga kirish, qanday qilib SMMni o'rganish va qanday qilib o'zini qilayotgan dizaynini, o'zini portfoliosini sotish imkoniyatiga ega bo'ladi. Har bitta o'quvchilarimiz. Ya'ni bu darajama daraja amalga oshiriladi. Ha, bosqichma bosqich. Birinchi kelgan paytda o'quvchi kompyuter savodxonligi o'rgatiladi. Kompyuter bilan qanday ishlash kerak, qanaqa programmalar bor. Hamma narsani o'rgangandan keyin kompyuter orqali qanday qilib daromadga chiqsa bo'ladi. Shu narsalar bosqichma bosqich programmalashtirilgan holatda o'rgatilib boriladi. Imkoniyatlar, sharoitlar, bular hammasi yoshlar uchun. Ulardan faqat o'qish, o'z ustida izlanish talab etiladi. Zero 3-chi renessans bunyodkorlari aynan ana shunday yoshlar qo'lida. Juda ham ko'p davlatlarda aynan maktablarda kutubxona tashkil qilingan.
Misol uchun bunga misol Finlandiyani oladigan bo'lsak, Finlandiyada abedgacha dars bo'lib, abeddan keyin o'quvchilar o'z uy vazifalarini yordamchi o'qituvchilar bilan birgalikda maktabda o'zida qilishar ekan. Biz ham xuddi shunaqa o'zimizga moslashtirgan holda uni kutubxona tashkil qilganmiz. O'quvchilar uy vazifalarini, qo'shimcha darslarini bemalol mana shu yerda o'tirib, kutubxonamizni dars tayyorlashadi. Tayyorlashida qo'shimcha o'qituvchilardan yordam oladi. O'zini o'qituvchisi kechgacha shu yerda qaysidir joyida tushunmagan bo'lsa, darsda o'qituvchisidan so'rash imkoniyati bor. Qo'shimcha dars qilish, qo'shimcha o'qituvchi bilan birgalikda va yana shunaqa holatlar bor, bilsangiz. Misol uchun 8-sinflar. 8-sinfda ichida ingliz tilidan kuchli o'quvchimiz bor. Uni olish qobiliyati kuchli, bizgacha ingliz tilini o'rgangan. Biz uni o'zini tengdoshlariga yordamchi o'qituvchi qilib biriktirib qo'yganmiz. O'qituvchisining yordamchisi bo'lib ingliz tilidan o'zini sinfdoshlariga qarashadi. Aynan bunaqangi holatlar mana shu kutubxonamizda olib boriladi. Prezidentimiz ham bejiz aytmadilar yaqinda selektor bo'lganda. Demak, ta'lim sohasida xususiy sektorning o'rni haqida juda ham ko'p gapirdilar. Demak, ko'rib turganingizdek, xususiy maktablarga o'qiyman deb intilaman degan bolalar yig'iladi. Ma'lumotlar uchun rahmat sizga. Atrofga nazar tashlasak, yoshlar uchun yaratilgan imkoniyatlarga havas qilasan kishi. Kimdir tadbirkor, kimdir esa jahonni lol qoldirgan sport ustasi, boshqasi ixtirochi, kashfiyotchi. Ularni vatan taraqqiyotiga, el farovonligiga xizmat qilishdek maqsad birlashtiradi.